Hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha Qamashi tumani 4-sektori hududidagi Davud mahalla fuqarolar yig'inidagi ushbu osma ko'prik va avtomashinalar o'tishi uchun qo'lbola usulda qurilgan mazkur yo'l 6 ta qishloqni markaz bilan bog'laydi. Ammo kuz, qish va bahor oylarida esa yog'ingarchilik ko'p bo'lib, sel kelganda bu hudud aholisi bunday imkoniyatdan bebahra qolishadi. Fuqarolarning ta'kidlashicha, ayni shunday kunlarda bemorlarni qishloq vrachlik punktiga yetkazish uchun daryodan zambilda olib o'tilarkan. To'g'ri, sizda hozir bu gaplarning vaqti emas-ku. Yoz fasli bo'lsa degan fikr uyg'onishi mumkin. Qishloq aholisi esa yaqinlashib kelayotgan kuz-qishning tashvishiga tushishgan. Sababi oxirgi murojaatda mutasaddilar tomonidan iyul oyida ko'prik qurilishi boshlanishi va'da qilingan edi. Oxirgi marta tuman hokimligidan kelib, qurilish bo'yicha ma'uni biz 10-iyulda mana shu ko'prikni boshlaymiz. Biz mana shu narsani qilib beramiz deb bizga katta va'dalar berib ketgandi. Hozirgacha hech qanday natija ham bo'lmadi. Hech qanday bir bizga bir yordam qo'lini ham cho'zmadi. Mana shu xalq qiynalib, mana shu o'tib qaytib yuribmiz. Mana ko'rib turgan ko'priklaringiz. O'zlaringiz xulosa qilsalaringiz ham bo'lardi mana o'tib qaytishda. Mana texnika o'tib qaytyapti, qanday ahvolda? Mana texnikalarda ham o'tishi qiyin, odamlarda ham o'tib qaytish qiyin. Ana yana qiyinchilik keladi. Endi mana qish oylari kelyapti. Qish oylarda mana ko'prikni usti muzlab qoladi. Muzlab qolgandan keyin bundan odam o'tishi o'zi juda qiyin masala. Yosh bolalarni o'tishi, maktabga o'tib qaytish. Mana bizda 26-chi maktabimiz bor edi, katta qishloqda qatnaydigan. Mana shu yerdan menimcha 460 bola o'qisa kerak. 460 bola mana shu yerdan o'tib qaytish kerak. Mana shu bolalarni o'tib qaytish uchun ham bir sharoit yaratib bersa. Aholining ta'kidlashicha, sel yuvib ketgan yo'lni ta'mirlash va foydalanish, yaroqli holga keltirish uchun odamlardan pul yig'ilib, ta'mirlash ishlari amalga oshirilarkan. Takror sel kelishi esa bu ishlarni chippakka chiqaraveradi. Ma'lum bo'lishicha, bundan bir necha yil ilgari aholining o'zi tomonidan qurilgan uzunligi 100 metrga yetadigan ushbu ko'prik ham ayni kunga kelib yaroqsiz ahvolda. Achinarlisi, yog'ingarchilik kunlarida biror bir yumush bilan otlangan kishi ko'prikdan o'tolmay ortga qaytadi. 2016-yil shu ko'prikdan tushib ketgandim. 6 oy to'shakka mixlanib yotdim deb so'z boshladi shu qishloqlik Ural Tursunov. Sharoit bo'lmagan, mana bahor paytlar qiynalganmiz, shu hashar yo'li bilan qurilgan. 89-yildan beri shundan foydalanib kelamiz. Bizda foydalangan paytimiz qishda, bahorda juda qiynalamiz. Bahorda sel og'darib ketadi, qishda muzlab qoladi, bolalar kim bo'lsa ham kasalimiz ham shu tomonga o'tish kerak. Juda qiynalamiz. Qiyinchiligimiz shu, bitta muammomiz mana shu ko'prik. Muammosi ko'p yildan beri shu niyat qilamiz. Shaxsan o'zim ham bir muzlagan payti qo'limda setka bilan tushib ketganman. Qiynalyapmiz biz. Mana shu hali yoz qishdagini yozga yig'digandan keyin biz mana shu qiynalib turibmiz. Bir oy ikki oydan keyin qish tushadi. Qiynalib qolamiz. Yana yo'limiz yopiladi xullas. O'tish qaytishimiz qiynalamiz. Ko'p aholimiz juda ko'p. Qishloqlar mana 5 ta 4 ta qishloq. Qishloq vrachlik punktimiz ham bu tomonda. Daryo obiti mana bu tomonda shundan ham qiynalamiz. Mana uskurlarimiz ko'ryapsizmi, o'tmaydi u. Bahordagi qishga o'tmay qoladi. Piyoda ham o'tilmaydi doktorimizda. Shunday kunlar bo'ladi. Kasallarimiz ahvol nachor. Nasilka mana o'tgan joylarimiz bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, ayni yoz kunlarida ham mazkur yo'lda mashinalar harakatlanishi anchayin qiyin. Hattoki tez yordam mashinasi biror chaqiriq bo'ladigan bo'lsa, mushkullik bilan manzilga yetib boradi. Hozir mana kasal bemorni oldiga kelgan paytingizda bemor og'ir ahvolda bo'lsa, siz qanaqa qilib olib o'tasiz bu yoqdan? Asta-asta qiynalib o'tamiz, asta-asta deb o'tamiz, qiynalib. O'tish qiyin bo'ladi, kasallar asta-sekin aydan dodillaydi, bilasiz qancha, sekin-sekin aydan o'tib ketamiz. Qishni kunlariga oshib o'tolmaymiz mashin bilan, doktorlar o'zi bir amallab o'tib keladi. Qishga qiyin, yozni kuniga mashin bilan asta-asta amallab o'tib kelamiz. Mana shu og'ir ahvoldagi bemorni shifoxonaga olib ketadigan paytingizda uni ahvoli mana shu yo'l tufayli ham og'irlashib qolgan holat bo'lganmi? Bo'lgan, bir necha marta bo'lgan o'shanday holatlar ham. Aholining ta'kidlashicha, qishloq odamlari mazkur ko'prik muammosi bo'yicha 2014-yildan buyon murojaat qilib kelishadi. Dastlab 2015-yilda, keyin 2017, 2018, 2019-yilda dasturga kiritish orqali qurilish ishlari bajarilishi aytilgan. Ammo 2020-yilning 8-chi oyi o'tmoqda hamki, berilgan va'dalar yomg'irda yozilib, quyoshda qurimoqda. Mazkur muammo bo'yicha tuman mutasaddilarga yuzlandik. Tashkilotlarga murojaat qilamiz, javob kelib, shu mablag' masalasi hal qilinsa, biz qurilish boshlanadi va deb berganmiz. Lekin hozirgi kungacha mablag' hal bo'lgani yo'q.
біздің туманымыздың бұл бюджетті, бюджеттен болған мәблаг бұл көпірді көтере алмайды. Біз енді бір неше мәрте мұрағат қыламыз, жоғары тәжірибеге, жол вазірлігіне мұрағат қыламыз, жол вазірлігінен адамдар келіп көріп кетті, үйренді. Бір томалама егер көпір болатын болса 70 метрге 4,5 миллиард деп саналады. Егер мен екіде жеңіл машинаны, екіде машина қатынайтын болса 6,5 миллиард. Шо мәблаг хал болса көпір басталады. Мәблаг болмаса бар бұның қалжы болмай тұрды. Qishning g'amini yozda ye degan naql bor. O'ylaymizki, Dovud mahalla fuqarolar yig'ini aholisini yillar davomida qiynab kelayotgan muammo o'z yechimini topadi. Qurilish bo'yicha manzilli dasturga kiritilib, yana bir manzil obod bo'ladi.